Birovga qazgan cho'xinga o'zing tushasan degani shu bo'lsa kerak. Hurmatli akalar, aziz do'stlar, dan xodimlari bizdan uzr so'ratishmadi. Biz bundan ilhomlanib, sharafli kasb egalari to'g'risida lavhalar tayyorlashda davom etyapmiz. Marhamat. Hozir shu haqda. Xo'p, O'rtog'aniyev. Birinchi ish kuningiz bilan tabriklayman. Haydovchi qizil chiroqdan o'tib ketdi. Nima qilamiz? Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Yo, qayoqqa shoshayapsiz, ha? Nimaga darro bayonnoma? Oldin gaplashiladi shafyor bilan. Vaziyatga qaraladi, o'rganiladi. Sharoit bo'lsa, keyin qo'yib yuboriladi. Darro yozib yubormaydi-ku? Tushunarlimi? Xuddi shunday. Xo'p, mabodo uzluksiz chiziqni bosib kelyapti. Unda nima qilamiz? Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Ey, qanaqa tushunmagan odamsiz, ha? Oldin gaplashiladi shafyor bilan. Vaziyat o'rganiladi. U qanaqa inson? Dan xodim psixolog bo'lish kerak. Odamni yuziga qarab bilish kerak. Agar u terapevt bo'lmasa, yozuvchi bo'lmasa, olib qo'yib yuborish kerak. Tushunarlimi? Xuddi shunday. Shafyorlarni ham to'g'ri tushunish kerak-da. Tushundingiz mana? Xuddi shunday. Vaziyatga qarab ish qilish kerak. Darrov yozib yuborsangiz, yozib yuborsangiz, shafyorlar keyin bizdan norozi bo'ladi. Dan xodimlar unaqa, dan xodimlar bunaqa deb ustimizga shikoyat tushishi mumkin. Tushunarlimi? Xuddi shunday. Vaziyatga qarab ish qilish kerak. Boring, ishlang. Xo'p bo'ladi. Xo'p, o'rtoq G'aniyev, qalay bo'ldi, nima bo'ldi? Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdim. Oo, qachon odam bo'ladi, ha bu? Shuncha gap kimni gapirdi mana? Ha bu turishda ko'sang oqarmaydi-ku seni. Ey, men senga aytdim, oldin gaplash, muomala qil, darrov yozib yuborma dedim-ku senga. Nimaga darrov yozib yubording? O sharoit qilish kerak. Sharoitni zo'r qilish kerak oldin. Yozishga nima qilasan shoshilib? Ha, sharoitimiz yaxshi-ku, dada. Mani sharoitim yaxshi. Sen o'zinga sharoit qilishing kerak. Bu turishda seni ko'zing oqarmaydi.